Ba'zi olimlar shu sunnat degan narsani muqobili ziddi bidiyat deydi. Sunnatni teskarisi bidiyat. Bidiyat degani yangi paydo bo'lgan narsa degani. Bu bidiyatlar aqidada bo'lishi mumkin. E'tiqodda. Masalan, ko'p chiqqan bunaqa rofiziylar bor. Shiyalarning e'tiqodi bu payg'ambar alayhisolamning e'tiqodida qamas. Ular Imom Husaynni ulug'lashadi, Imom Aliga sig'inishadi. Jahmiyalar bor. Mu'tazilalar bor. Shunaqangi e'tiqodda mubtadiylar, bidiyatchilar juda ko'p. Xuddi shunga o'xshash ibodatlarda bidiyatchilar bor. Ibodat qilyapti, bidiyat qiladi. Payg'ambar sunnatidan emas. O'zlaricha yangi narsalarni topib qolgan. Raqsga tushadiganlar bor. Ko'p ularning ham turi. Yana gaplarda, so'zlarda bidiyatchilar bor. Biz mana bu narsalarning hammasida ibodatda ham, aqidada ham, amalda ham payg'ambarning sunnatiga muvofiq yashashimiz kerak. Payg'ambarda qanday qilgan bo'lsa shuni olish kerak. Agar sunnatga xilof bo'ladigan bo'lsa, unda u halok bo'ladi. Shuning uchun Imom Malik rahimahullohning mashhur gapi bor. As-sunna kasafina. As-sunna kasafinati Nuh. Man rakibaha naja va man takhallafa anha ghalika. Sunnat xuddi Nuhni kemasiga o'xshaydi. Kim unga chiqsa najot topadi. Chiqolmaganlar halok bo'ladi, g'arq bo'ladi deydi. Shuning uchun bu bidiyatchilarga ham payg'ambarimiz sunnatini qilmasdan bidiyat qilganlarga qattiq hadislar aytib qo'ygan. Shu hadislar bugungi suhbatimizni tugatamiz. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam mahshar maydonidagi hovuz haqida gapirgan. Aytganlarki, har bir anbiyoda, har bir nabiyda mahshar maydonida hovuzi bo'ladi. Hovuzi bo'ladi. Hamma payg'ambar hovuzda oldida kutib turadi o'zining ummatini. Keyin ularda o'zi kimi ummat ko'proq kelar ekan, hovuzga kim ko'p odam kelar ekan deb turadi. Men ham shu hovuzda oldiga ummatim ko'p kelishligidan faxrlanaman, ko'pchiligi bilan faxrlanaman deydi. Meni hovuzim uni uzunligi va eni teng, bir xil. Ba'zi hadislarda uzunligi bir oylik masofa degan. Bir oyda yetib boradi, uchakasidan uchakasiga bir oyda beradi degan. Yana ba'zi hadislarda Yaman bilan Aylaga davr degan. Yaman bu Yaman shahri Yemen. Ayla Shomdagi bitta shahar. Shunaqangi katta meni hovuzim degan. Uni suvi hovuzda suvi. Abyaz minal laban. Sutdan ham oq, oppoq. Va atiyabu minal asal. Asaldan ham shirin. Ya'ni ba'zi suvlarni siz shirin bo'ladi, mazasi. Rasululloh aytadiki, meni hovuzimni ta'mi, mazasi shunaqangi shirin, asaldan ham shirin deyapti. Uni idishlari juda ko'p. Xuddi osmondagi yulduzlarda adadicha. Ya'ni kim xolasi ichiradi, adad, menga berib tur idishni deb talashlar bo'lmaydi ekan. Ko'za ham deb kelgan, idish ham deb kelgan, idishlari juda ko'p osmondagi yulduzlardaqa. Endi kim shundan bir xo'plam ichadigan bo'lsa, la yazmau abada, hargiz sanqamaydi deyapti. Ya'ni jannatga kirgunga davr muddat uzun. Mahshar maydonida juda uzun turiladi. Hali hisob kitob bo'ladi. Oyatlarda kana miqdaruhu 50 alf sana. U kunda turishlikning miqdori 50 ming yil deyapti. 50 ming yil turiladi. Hisob kitoblar bo'ladi sahifasini olgandan keyin. Mezonga qo'yiladi. O, navbatlar bor u yerda, navbat kutadi. Sirot ko'prigi bor. Shu yerda kim meni suvimdan, hovuzimdan bir xo'plam ichadigan bo'lsa, jannatga kirganda hargiz chanqamay turadi deyapti. Chanqamaydi ekan hovuzdan ichganlar. U jannatda yana u boshqa suvlarni ichadi. Jannat anhorlaridan. Shunda aytayaptiki Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, kim bir xo'plamaysa chanqamaydi. Shunda turganimizda ba'zi odamlar keladi. Men ularni taniyman. Ular ham meni taniydi. Bu hadis mutawatir darajasiga chiqqan. 30 tadan ko'p odam rivoyat qilgan. Halilan taniymanda biz bilan orasiga bir to'siq tushadi. Yoki boshqa rivoyatda farishtalar keladi, ularni ichkaridan sudrab olib chiqib ketadi. Tortib olib ketayotganda, "Ey, nima qilyapsizlar?" deyman. "Haulay ummati, ular meni ummatim, meni odamlarim" deb aytsam, "La ya Muhammad. Ey Muhammad, yo'q, bular siz ummatingiz emas. Siz bilmaysiz, sizdan keyin bular diningizga bid'atlarni kirgizib yuborganlar bular. Ular diningizni buzib yuborgan odamlar. Sizni hadisingizga parvo qilmagan odamlar bular. O'zlaridan yangi bid'atlarni chiqarib yuborgan. Shuni dindan deb aytib odamlarga o'rgatib yuborganlar" deydi. Shunda men qarab turib aytamanda, "Soxton, soxton" deb g'azab qilaman ularga deydi. "Bo'lmasam yo'qolish, yo'qolish bu yerdan" deb aytaman. "Uzoq bo'lish meni hovuzimdan" deb aytaman deydi. Demak,
sunnatga ergashish kerak bo'lar ekan, sunnatga. Payg'ambardan keyin sunnatlarni Makka mushash kerak ekan. Agar bid'at bo'ladigan bo'lsa, bunga yaqin kelish kerak emas. Payg'ambarni hovuziga yaqin kelmaydi. Rasulullohni hovuzidan ichmaydi ekan bid'atchilar. U bid'atchi deganim yahudiylarni, nasroniylarni aytmayapman. Bu musulmonlarning ichida shu bid'atga moyil bo'lganlarni aytayapman. Musulmonlarni qilar u bid'atlarni. Demak, biz bid'atdan qo'rqishimiz kerak ekan, sunnatga qaytishimiz kerak ekan. Sunnat nima ekanligini biz ahli ilmlardan, shu Qur'onni, hadisni biladiganlardan so'rashimiz kerak ekan. Buxoriyda kelgan hadis, Muslimda kelgan hadislar bo'lsa, shunga amal qilishimiz kerak ekan. Ertak kitob, kigiz kitoblardan o'qib olib, mana shu sunnat, shu savob bo'ladi desa, ergashib keta olmaslik kerak. Payg'ambarimizni la'natiga, g'azabiga qolar ekan va hovuzdan suv umuman ichmaydi ekan. Assalomu alaykum hurmatli tomoshabinlar. Videoyimiz tez chiqish uchun videoyimizga like tugmachasini bosing. Albatta obuna bo'lishni unutmang.